Boltaka. Qatora qarsa chalinglar, Boltavoy Toshmatovga, ana chalinglar. Boltakam zo'r san'atkor. Lekin men aytib qo'yishim kerak, bugun sizlarga qiyin. 3 soat bitta joyda o'tirib kulishni o'zi bo'lmaydi, qiyin. Lekin bizga gapirayotgan hamma gaplarimiz hazil. Mana endi bolta saltalarga kulmasanglar ham bo'laveradi, chunki hali u yoqda juda ko'p san'atkorlar bor. O'zi oxirgi paytda artist ko'payib ketdi, tavba qildim. Ikkita odamdan bittasi artist. Yaqinda men gazetda o'qib qoldim. Bilmayman, otini bilmayman, qaysidir gazetda o'qib qoldim. O'zbekistonda 320 mingta ashulachi bor ekan, astag'firulloh. Amir Temur vayskasi ham bunaqa ko'p bo'lgan emas. Men bu gapni nimaga boshlayapman? Bir akamiz 30 ming pulni cho'nchakka solib uydan chiqib ketyapsalar, bu yoqqa to'g'ri Xalqlar do'stligi saroyiga qarab kelyapsalar, eshikda xotinlar shartta ushyapti. Xo'jam, yo'l bo'lsin, qaq ketyapsiz. Bugun Xalqlar do'stligi saroyida rosa zo'r artist bo'lar ekan, G'iyos ashula aytar ekan, orasida anu Muazzam G'ofurov o'ynar ekan, orasida arabchaga varitela bo'lar ekan xotin. O'shanga ulpattilar bilan kirib bir maishat qilib damob kelmoqchi bo'lsa, "Hoy" debdi xotini. Bola chaqani rizqi nasibasini qiyib 30 ming pulni o'sha Xalqlar do'stligi saroyiga tashlab kelmoqchimisiz? Undan ko'ra 3 ming so'm bering menga. Men o'zim Muazzam G'ofurov bo'lib beraman uyda debdi. Sen eri ham mart ekan, men 3 ming debdi. Xotini ham erinmagan xotin ekan, ichkariga kirib, mayta pullarni olib chiqib hovlida beliga ro'mollarni boylab olib, arabchaga taniz juvatalarni boshlab yuboribdilar-yu. "Oh, jinnuni, habloni, chibri-chibriya, chibri ayya" oxiri o'yini urib, nafaslari og'ziga tiqilib, gurs etib yerga yiqilib, "Adasi qalay" desa, eri ham qarab turib, xotin, arzon narsa baribir arzon-da" degan ekan. Ilohim baxtimizga ayollarimiz sog' bo'lsin, bizlar erkaklarning pulini tejiydigan. Men gapimni boshlamoqchiman bir narsadan keyin. Meni bir og'aynim bor. Usta bola, slesir bola. Slesir bola. Mana shu suv oqayotgan joylaringiz bo'lsa 6 sekund to'xtatib beradi. Agar yangi vanna alishtirmoqchi bo'lsangiz, uyingizda 2 minutda vannangizni almashtirib, issiq suv, sovuq suv. Men qoyil qolaman. Shunaqangi qo'li go'l usta bola haligi bola. Bechorani bu yil qishda ishi yurishmabdi-da. Bitta og'ayingiz aql o'rgatibki, gazetga e'lon berginsan, ustachilik, slesirlik qilaman deb. Shunda ishing zo'r bo'lib ketsa, bola gazetga e'lon bersa, palakatni qarang, gazetchilarning ko'ziga go'micha chiqqanmi, yo kayfda bo'lganmi, bilmadim nima bo'lgan, u bolaning e'lonini sapsen boshqa odamning e'lonining tagiga yopishtirib yuborishibdi. Endi u odam shunaqa e'lon berganki, uni birovga gapirish yo'da tursin, o'qishga yo'lasiz. Men aytib beraman sizlarga e'lonini qarang, odam nima deb beryapti. Yoshidan qat'iy nazar ayollar uchun masaj debdi, qovus ichiga "Viz nadim" deb qo'yibdi. Aka deydi, "Meni hech narsadan xabarim yo'q" deydi. "Men uyda yonboshlab televizor ko'rib choy ichib yotgandim" deydi. Birdan telefon jiringladi deydi. "Osam" deydi, ovozlari qo'ng'iroqdek bir ayol. "Kechirasiz. Xizmatingizdan qachon foydalansak bo'ladi, ukam" debdi. Voy, xolasangiz hozir yetib boraman opam, yarim kechasi shunchalik shoshilinchman. Ertaga obeddan keyin bora qoling. Atigi 7 ta zayapkan bor desa, "Voy, 7 ta zayapkandan keyin seni boshim ko'ramanmi" debdi. "Voy, siz meni hali bilmaysiz. Men bir kundalab 15 talab, 20 talab klientlarni obsluga qilib tashlayman opam. Uni ustiga qo'shnim becharaning eri yo'q, u iltimos qilgan, hamma yog'i oq yotibdi. U yoq bu yog'ini tortib araqini ichib ketishim kerak." Desa, "Voy, sen hali menga uyimga ichib kelmoqchimisan" debdi. "Voy, bizani ishda ichmasa bo'lmaydi, baraka topkur. Pastayanni zaxda ishlaymiz. Tiqilgan joyi tozalaguncha ancha ter to'kishga to'g'ri keladi, opagalam." Sen uyatsiz ekansan deb trubkani qo'yib qo'yayotganmish. Bir ayol telefon qilib so'rayotganmish. "Kechirasiz, mullaka, purma aplatangiz qanaqa? Voy, sinim, xolasangiz so'mda, xolasangiz ko'kida, oldin nima ishligini ko'raylik. Balkim vobshe qo'l kirmaydigan joydami? Bir xillarniki vobshe zanglab ketgan bo'ladi. Ayniqsa Chilonzorda yashagan yolg'iz kampirlar 100 yilda ham birovni qo'li tegmagani shundoqqina bilinib turadi. Obdon chirib ketgandan keyin meni chaqiradi. Ana undan keyin men yog'och qoqib ketishga majbur bo'laman." Desa, "Voy, sen hali qari odamlarnikiga ham borasanmi" debdi. "Voy, u nima deganingiz? Asosan tirikchilik o'shalardan bo'lyapti hozir." Beyo trubkani qo'yib qo'yayotganmish. Bir ayol telefon qilib do'q qilayotganmish. "Ey, bu hunarni kimdan o'rgangansan?" "Voy, otamdan o'rganganman." "Otammi? Otasi ham shu ish qilgan. Telefonda baqirmang. Singimmisiz, opammisiz? Oldin men nima ishligini bilishim kerak. Shunga qarab kulishlarimni ko'tarib boraman." Desa, "Senda bitta emasmi" debdi. "Men sizga nima yosh bolamanmi? Bitta kulish ko'tarib olib maqtanib yuradigan. Voy, ishiga qarab kerakli xaltaga solib boraveraman." Men bu gapni nimaga boshlayapman? Ko'ryapsizlarmi? Telefonda bo'layotgan muloqotda o'zida qancha to'polon janjal. Bir og'iz so'z bilan hamma narsa ayniyapti qo'yadi. Telefon chiqdi-yu balo chiqdi. Lekin tavba qildim deb gapiring, hozirgi kunda telefonlarni mana zalda o'tirgan ayollarimiz ham yaxshi bilishadi. Zo'r telefonlar chiqdi. To'g'rimi? Ayollarning telefoni chiqdi. Mana o'tirgan bolalarning telefoni chiqdi. Hozir maktabda ham bolalar telefon ko'tarib yuribdi. Ilohim, baxtimizga telefonlarimiz sog', texnika rivojlanib ketyapti. Haqiqatdan ilgari mana doktorlarning gapiga qaraganda odam 17 kun ovqatsiz yashasa,
Suvsiz 15 kun yashasa, aroqsiz 3 kun yashar ekan. Telefonsiz 1 kun ham yashab bo'lmas ekan. Men bu gapni nimaga boshladim? Hozir telefonlarning zo'rlari chiqib ketganda. Bu telefonlarning ichida Nokia deysizmi, Siemens deysizmi, bilan ichida eng menga yoqqani, men bu naushnikli telefon yoqdi. Juda zo'r telefon ekan. Qulog'ingizga shunday tiqib olar ekansiz-da, bo'ldi, hech narsani eshitmasdan bemalol turaverar ekansiz mana. Ana. Jiringladi. Alo. Alo, alo, alo. Alo. Alo, yaxshimisan? Alo. Og'ayni, Axun Boboyev ko'chasi qayerda? Nima? Axun Boboyev ko'chasi qayerda? Qatora gapirga eshitilmayapti, nima? Voy xudo, garamma buni. Axun Boboyev ko'chasi qayerda? Nima? Voy xudoy. Axun Boboyev ko'chasi qayerda? Sal chetroqqa o'tgin, svязь yo'qolib qolyapti, fishillab ketyapti-da. Buna bo'ladimi? Ha, endi gapir ana. Ha, gapir, nima deysan? Axun Boboyev ko'chasi qayerda? Ha, men bir bolalardan surishtirib ko'raymi? Voy xudoy, o'zing bilmaysanmi? Bolalardan aytish kerakmi? Axun Boboyev ko'chasini? Yo, men-ku bilaman. Men-ku bilaman, endi bizda bilasan-ku. Ana boshliqlardan bir so'rab ko'rish kerak. Bu jinni bo'lib qolgan-ba? Bir ko'chani, Axun Boboyev ko'chasini boshliqdan so'raysan-ba? Ha, sen o'zing nalogini to'laganmisan? Pulini, soqqasini to'laganmisan? Voy xudoy, meni tanidi qo'y bola. Iya, to'laganman. Irsmetib to'laganman. Ha, mendan nima xohlayapsan? Voy, ne xohlayman? Axun Boboyev ko'chasini so'rab o'tirman. Bugun kechqurun nima ish qilasan? Nima qilaman? Axun Boboyev ko'chasini qidiraman. Ha, bir kepsan, bir cho'milib ketmaysanmi? Sauna zakaz qilaymi? Aynalayın, bana sauna kerak yok. Bana Axun Boboyev ko'chasi kerak, Men bir ay oldin cho'milganman, bilding mi? Sol başını bir urayım mı so'mga bilam, ha? $300 bo'ladi. Voy xudoy, başıga ursa $300 mi? Onda bir arqanga tepsem qancha bo'ladi? O tekinu. Vat imena şol tekin joyga bir tepib olayın. Voy! Jinnimisan? Hey. Ko'zingga qara. Tekin dedim qo'y. Nima tepasan mana? Bitta jinni qara tepyapti mana. Tire, ko'zingga qaramaysanmi? Qara. Yo'qada. Sonday ulkan ko'rdi, Axun Boboyev ko'chasini hech kim bilmaydi, aynalayın. Voy, bilasizmi, Axun Boboyev ko'chasini bilasizmi? Bilasizmi? Sen ne yapıyorsun? Axun Boboyev ko'chasini bilasizmi? Assalomu alaykum. Yaxshisiz-mi? Axun Boboyev ko'chasini bilasizmi? Axun Boboyev ko'chasi yo'q ketgani? Yo'q bo'lib ketganmi? Sen ne yapıyorsun baba? Hidayat so'da, bilmaysan. Naqim men bosim og'ritib o'tirsiz. Bar, hidayat so'da. Lekin baribir topa olmaysiz. Topaman. Telefonum yok, naqib qidirib o'tirman men buni. Voy, telefon. Yangi telefon. Birov tashlab ketgan. Tashlab ketgan bo'lsa kerak. Alo? Voy, alo jonim, nima telefonni olmaysiz? Bir soatdan bir telefon qilyapman sizga. Hozir topib oldim qo'y buni. Yolg'onam ev bilan-da. O'zingiz qayerdasiz? Toshkentdami aynalayni? To'g'ri gapiring, ichvaganmisiz? Shu artistligingizcha jonimga tegib ketdi. Qayerdasiz? Aytdim qo'y, Toshkentdaman. Большой ulisida turibman, tramvaylar jiltdi qo'y. Menga qarang, to'g'ri gapiring. Ovqat pishdi, uyga keling tez kelmasangiz tega olib ketish ham mumkin. Tushundingizmi? Voy, uyga keling deydi. Men adresingni bilmasam qanday boramiz sening uyingga? Kayfingiz bormi? Yo'q. 50 gram ichib olsangiz, shunaqa o'zingizni jinnilikka solaverasiz. Jahlimni chiqarmang-da, tez keling. Sizdan chiqib qolganmish, o'rgildim. Ichmaymanman men, вообще ichmayman qo'y. Faqat Chimkentda 2 yashik pivo ichdim qo'y.
Menga qarang. Sizcha asligingiz o'li agar jonimga tegdi. Agar adresingiz esingizdan chiqib qolgan bo'lsa, sizga shundoq ham solib qo'yaman. Hali keling. Kosmonavtlar ko'chasi 10-dom 5-kvartirada turishingiz esingizdan chiqib qoldimi? Tez yetib keling. Sekinroq ayt, yozib olayin. Maynochining bas qiling, ovqatim tayyor bo'lib ketyapti. O'rgildim erkak zotga. Kosmonavtlar ko'chasi 10-dom 5-kvartira. Zo'r bo'ldi qo'y. Voy, so'ngga boratirman. Ketdim men. Voy palakati. Voy tavba-ya. Yo, pulimni yo'qotsam shunaqa xab bo'lmasdi. Xotinimni yo'qotsam ham xab bo'lmasdi. Men qatga tushdi-ya bu telefon. Yo, masjidga keluvdim ertalab. Yo, endi o'g'irlab qo'ydi desam, mendan hech kim ishlasa o'g'irlamaydi, hamma taniydi-yu. Yo, tushsa taq etardi, bu kichkina narsa emas, telefon bo'lsa. Voy palakati, hammaning nomeri shuni ichida-ya. Qanaqa gaplashaman? Qancha ishim bor. Assalomu alaykum objon. Ya, assalomu alaykum, Silesir aka. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Tinchlik-omonlik. Xudoga shukr. Uydagilar yaxshimi? Rahmat aka, rahmat. Uyda problemalar yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Ha, ana kuni sal telefon qilishuvdi, borib bu kamchiliklar bor ekan, to'g'rilab keldim. Ha, keldingiz etdi. Ha, borib keldim, hali. Rahmat. Hozir endi hali vintillarning hammasi Xitoyniki bo'lib ketgan-ku. O'sha endi Xitoynikilar hozir yaxshi emas. Yaxshi emas. Yo Dubayniki yo rossiyskiy bo'lish kerak edi. O'shanaqadan qo'yadigan bo'lsa, bittasini Xitoynikini almashtirdim. Endi o'yda bor ekan, zapas dedilar, kelib boshaligi. Nima deydi? Dubaynikiga almashtirib qo'ydim. Baribir o'shani yana anaqasini olib kelsangiz tuzu, nima deydi? Rossiyskiysi yaxshi-da. Keyin umuman unitaz, vannalarga ehtiyot bo'lish kerak-da. Hali bundan so'ng choch. Ne unaqa kayfiyatingiz yo'q? Telefonimni yo'qotib qo'ydim, nima deyapsiz? Telefon yo'q. Ertalab masjidda bittasi bilan gaplashuvdim, to'y yozdiruvdi. Tushib qoldimikin deyman, tushsa taq etardi. Biroq o'g'illadi desam, mendan o'g'illamaydi hech kim. Okajon, o'shaga siqilib ketolmaysiz. Nima deyapsiz? Telefon ninamas, u yo'qoladigan. Yo, endi hammani telefon nomeri shuni ichida, bildingizmi? O'shani qarab oldim. Shoshmang, men telefon. Ha? Telefon. Voy, Silesirda ham telefonmi? Ha, nima-da-yu? Voy, tavba qildim. Chaqirib turishadi-da, yaqinda. Voy, nima necha allam bo'laymi? Rahmat, o'zingizga buyursa aka, men topaman o'zim. Yo'q, men sizga o'z-o'zingizga berayotganim yo'q. Hozir telefon qiling, yo'qolgan bo'lsa telefoningiz. Jiringlasa birgalashib topamiz shu atrofdan. Ya, qoyilmali. Boyadan bir shuni aytibsizmi? Aqlingizga balli, akajon. Baraka toping-a. Jiringlaydi-yu, voy. Ovoz chiqadi-yu. Hozir mana shu atrofda bo'lsa, hozir mana hozir jiringlash kerak. Hozir. Alo. Alo. Kimdir gapiryapti? Alo, kimsiz? Menman. Alo, kimsiz? Voy, hozir aytdim qo'y, menman. Voy, o'zbek. Alo, kimsiz? Aytdim qo'y, menman. Qozoncha gapiryapti-yu. Kechirasiz. Anaqa qo'lingizdagi telefon o'zingiznikimi? Mening qo'limda turgan telefon bo'lsa, meniki qo'y bu telefon endi. Yo, telefonni sotib oldingizmi shu bugun? Alo. Ha, telefonni sotib oldingiz. Telefonga pul to'laganmisiz? Ya, to'laganman. Irsmetib to'laganman. 53 yildan beri to'laganman. Otaxon, o'zi telefonni olganimga 2 yil bo'ldi, qanaqa 53 yil to'laysiz? Xullas, sizning qo'lingizdagi telefon meniki. Tushundingizmi? Telefon meniki. Ko'rishib olaylik, qattasiz hozir. Toshkentdaman? Yo, men ham Afrikada emasman. Toshkentni qattadasiz? Kutosini ayt, katta doming altida turibman qo'y. Yo'q, uchrashmasa bo'ladi-da, telefonimni olardim. Qatta ko'rishsa bo'ladi. Tushunmadim. Qatta uchrashamiz deyapman. Men sen bilan so'lashga vaqtim yo'q, bildingmi? Meni bir chiroyli ayol ovqat qilib kutib o'tir. Kosmonavtlar ko'chasi 10-dom 5-kvartira, bildingmi? Idiot suda, sen bilan so'lashimba. Voy, alo. Kim ekan? Voy, astag'firullah. Haliga gapirayotgan odam mana uyim adresini aytdi. Yo'q-e? Mehmon ketyapman dedi. Bitta ayol kutib o'tiribdi dedi. Kosmonavtlar ko'chasi 10-uy 5-kvartirani u ham bilakanmi? Bilakan-da. Mehmonga boramiz. Voy, kechirasiz, keliningizga ham shunday qolmasam bo'lmaydi. Yo'q, men shoshib turibdim. 4-yilda suv toshayotgan ekanda. Menga qarang, meni hayotim buzilyapti-ya. Shunday qilib oling, keliningizga begona odam kirib, mana uyimga bilasiz, u sotda eshikni ochib yuborsa, rasvo bo'ldi-yu. Hozir mana shunday kelingiz bilan gaplashib oling. Hozir mana
Tak, hozir. Hozir. Voy, erkak zotiga qirg'in kelsa bo'lmaydi, yana quvvatni qara. Bir yo'q bo'lsa oylab yo'q bo'lib ketadi. 50 gram ichib olsa holi joningga qo'ymaydi. Allo, jonim, kecha kelishdik-ku. Menga bugun telefon qilmang. Hozir xo'jayinim ovqatlangani kelyapti. Tushundingizmi? Men o'zim sizga bo'sh vaqt topib telefon qilaman. Alo. Voy. Bugun g'alati kun bo'lyapti. Xotinim jinnib qo'yganmi? Kim? Voy, u menga aytibdi, boshqa telefon qilmang dedi. Xo'jayin ovqatlagani kelyapti dedi. Haligi odam o'ylayapti, men bu yerdaman xo'jayin. Boshqa joyga tushgandirsiz. Xotinim ovozini tanimayman. Yana bitta qilib kechirasiz hozir. To'xtang, hozir. Alo. Voy palakat, ha? Olmasligini qaranganda. Alo. Voy. Allo. Jonim, men aytdim, boshqa bezovta qilgan. Menga qara. Kim bilan gaplashyapsaningni bilyapsanmi o'zi? Alo. Kim bilan gaplashyapsaningni eriyman. Voy, nima sizlar telefonidan qilyapsiz? Bu sizlar telefonligini qattiq bilding? Voy, nima bilmayman, jonim. Necha marta kelib yamab ketganlar-yu. Turbalarimizni. Menga qara. Xullas hozir mana sizlar yonimda turibdi, mayli. O'shani telefoni. Lekin bilib qo'y. Eshiklarni qiplab o'tir. Ko'chaga chiqma. Eshikni mendan boshqasiga ochsang, o'lasan. Men milisa bilan boraman, tushundingmi? Voy, menga qarang. Voy, milisani aralashtirmang, iltimos. Voy, kelsangiz men o'zim hammasini aytib beraman sizga. Nima? Voy, sizlar ham keladimi hozir? Siz ham borasizmi senki? Menga berib turing. Alo. Menga qarang, kelin boshqa, meni aralashtirmang. Men yeringiz telefonni yo'qolganini ham bilmayman birinchidan. Sizni Kasmalarning ko'chasi 10-uy 5-kvartirada turishingizni ham bilmayman. Tushundingizmi? Hech narsani bilmaysanmi? Qilar ishni qilib endi men bir o'zim javob beramanmi? O'rgildim erkak zoti. Qirg'in kelsin salladagi erkaklarga. Menga qarang. Men 4-oyda sum toshyapti. Men ertaga gap eshitaman. Kechirasiz meni. Voy, tavba qildim. Hech baloga tushunmadim. Nima dedi u? Bilib qoldingizmi dedimi? Silesir boradimi dedimi? Demak, Silesir voy balakat. O'zim yetdimi nimaga bizlar o'yga sen qattiq o'qib qoldi deb. Voy telefon kerak menga, telefon. Voy balakat, telefon, bitta telefon bo'lsa. Telefon kerakmi? Voy, Assalomu alaykum. Mana telefon. Bir turing aka, shunda telefon qilmani jon aka. 2 minut. Men sataman. Aka, pul kerak. Shunda 2 og'iz gaplashaman bo'ldi. To'xtab tursangiz, menga pul kerak, bildingmi? Ertalab Toshkentga kelganman. Shimkentni mana Axun Boboyev ko'chasini qidiryapman, bildingmi? Topganim yo'q. Aka, nech pul? 10 ming bersang bo'ldi, aynalan Shimkentga yetib olayinchi. Aka, 10 mingga emas. Mana men sizga $50 beraman. Oling akajon. Bering menga shuni. Ishlaydimi ish qilib? Joni voy 2 metrga razgovor qildim voy. Buzumasa? Yo'q, joni. Bo'ldi aka. Sizga $50. Молодец, endi Shimkentga yetdim. Молодецсың, aynalan. Yetib qo'y. Meni bir ayol, chiroyli ayol, figurasi bunday ayol ovqat qilib kutib o'tir. Kosmonavtlar ko'chasi 10-uy 5-kvartira. Bo'lsanga podarka yaxshi demal aynalayın. Chimkentga ketdim. Va to'xta. U meni adresim bu. To'xt. Voy, hammasi mana shu telefonni bo'tdi. Patariga ming la'nat. Telefon chiqarganni. Boltovoy Toshmatov. Marhamat. Botirjon Muhammad Xo'jayev. To'xtamurod Azizov. O'tkir Muhammad Xo'jayev. Uzr, qarsak chalsanglar ham chalmasanglar ham ular chiqolmaydi, chunki ular kiyinishyapti. Bu hazil. Hali aytganimdek, bugun biz gapirayotgan hamma gaplarimiz hazil. Hech kim o'ziga olmasin. Kechagi konsertda bir ikkitalar shu telefonni ko'rsatganimizdan keyin o'yga borib xotini bilan janjal qilganmish. Xudo asrasin, bu bo'lmagan voqea. Bugun men faqat bir narsadan xursandman. Ajoyib xonandamiz G'iyos Mo'ytoyevni konsertga bekorga taklif qilmaganimizni sezdim. Chunki u kishini shiravandasi ko'p. Shaxsan men juda ham hurmat qilaman. Biz birinchi marta mana shu sahnalarga chiqib konsert qo'yishni boshlaganimizda G'iyos Mo'ytoyev biz bilan chiqqan. Bu voqeaga taxminan 20 yildan oshdi. Lekin mana hali hanuz o'z o'rnida. Endi to'g'risini aytaman sizlarga, bu g'iybat emas shu. O'zbekiston ilgari paxta ishlab chiqaradi. Hozir artist ishlab chiqaryapti.
To'g'risi, men o'tirib sanadim, nechta san'atkor bor ekan O'zbekistonda taxminan. Mana qiz-poshshalarimizni o'zini agar Yulduzdan boshlab sanasak, Yulduz, Umida, Dilfuza, Mavluda, Mahfuza, Ra'no, A'lo, Shahlo, Rayhona, Lola, Gulsanam, Shohsanam, Oysanam, Sanam, Sanamjon, Shahnoza Bonu, Bonu Addelli, Shahrizoda, Shahzoda, Ozoda, Sayora, Sivara, Sarvara, Shalvara, Varvara, Klara. Charchadim. Bu hali hammasi emas, anchasi qolib ketdi. Yana men yaxshi ko'raman hammasini, g'iybat qilib demanglar. Masalan, mana G'iyos Boytoyev. G'iyos Boytoyev ayollar yaxshi ko'radi. Nimaga? Mo'ylov chiroylimish. Nimasini yaxshi ko'rasiz? Odobli-di, obijon. Mana ko'zidan bilamiz, yerga qarab, ko'zi tikka qaramaydi becharam. Kim aytdi sizlarga odobli deb? Bunaqalarni pismon deydi. Jim yurgandan qo'rqin deydi. Bilmagan bo'lib pul so'rayaptilar. Ashulani eshitdinglarmi? Orasida ketyapti. Ko'klamayim ko'kingdan bir chimdim. Hofiz, bir chimdim ko'k qancha bo'ladi? Salkamroq so'rang. Xalq cho'nchagiga to'g'ri keladigan joydan so'rang. Artistlarimiz g'alati. Hali Sarvara degan bor, Sarvara yig'lab chiqib qoldi televizorga. Baxtimiz bor, lekin farzandimiz yo'q. Ayib sendami, ayib mendami? Endi yor, voy doktorga bor. 15 ming aytib beradi ayib kimdaligini. Ana u yigit g'alati ekan, Andijonlik. Meni yorim hammasidan chiroyli. Meni yorim hammasidan chiroyli. Qalay optaka dedi. Yana 3 kun reklama qilsang, yoringni qatortoldan topasan dedim. Ha nomard kim xotini bilan maqtanadi? Kechasi 11 Xorazmlik yigit chiqib olib, "Meni otamni ko'rmadingizmi?" Ko'rmadik, uxlash kerak, uxlash. Sog' emas bular. Endi biz masalan keksa avlodimiz demaymiz, yoshimiz hali yoshmiz, lekin biz mana G'iyos Boytoyev hurmat qilamiz, Ilhom Parmonov, Ravshan Komilov. Endi hozir yoshlarimiz Shohruxni yaxshi ko'radi. Shohrux shapkasini qishaytirib olib, badanda, tanda, hayotda chegandi. Aytdim, biratishga hayot qatuvmi senga achiydi? 6 yoshar o'g'lim magnitofonni qo'yib Shohrux ashulasiga tushyapti. So'zi aqlliydi. Men senga hozir uylana olmayman, потому что hozir meni pulim kamroq, hozirchalik boshqasiga tegib turasan, pulim ko'paygandan keyin sizga qaytib olaman. Biz yoshlarimiz shuni eshityapti. Samandar, Michael Jacksonning oppog'i. Yo, botinga moy sursiz bir xil bo'ladi. O'ynab ashula aytadi, o'ynab. Ashulaloti Gamarjuba. Aytdim, gruzincha ashula ekansan. Elika berika sutika mo, apil damino, Gamarjuba. Aytdim, sen o'zingni o'qitib o'rgan dedim. Nimaga deydi? Biza bolalikda bekinmacha o'ynadik, enika benika deb. Ha, qolganini ham aytmaysan, qolgani bormi deydi. Yozib ol dedim. Qolganini men bilaman. Yoz. Chori chambar, yoz. Yoz, beri ambar, yoz. Ola qisqayda, ola qistoda, ha. Altay, baltay, temirtay, yoz, pistay, o'roq, o't oxirini o'zing topasan uka. Men shoirlikni bo'ynimga olmaganman. Yo, sizlar aytasizlar, qiziqchilar har xil gaplarni gapirib yoradi. Ashulachilar bizdan o'tib ketdi. Ana Rayhona sinimiz, chichiroyli, ko'zlari katta. Ping bo'lib turadi. Ashulani qarang, ayol, qiz bola, Gulkidiga xushim yo'q. Gulkidiga xushim yo'q. Bulbul bilan ishim yo'q. O'rtog'im dedi, "Obid bulbul bilan ishi yo'q ekan" deydi. Aytdim, "Qanday bulbul bilan ishi yo'q? Hali turmushga chiqmagandan keyin qachon bulbul bilan ishi bo'ladi?" deb turdim, Manzura chiqib qoldi. Men Manzura. O'zbekimning qiziman, sariq soch bulbuliman. Aytdim, "Sening bulbulni sarig'i bo'lmaydi bu bir." Men ko'rmaganman. Sochli bulbul vobcha bo'lmaydi bu ikki. Mana shu qiyqirayotganlar, sizlar noto'g'ri tushunyapsizlar hozir. Ayollar, kelishmaylik, sizlar hozir qaysi bulbulni nazarda tutyapsizlar? Men daraxtdagisini gapiryapman. Sizlar pastga tushib ketdinglar majbur uchun. Yo, men sizlarni uyaltirayotganim yo'q, hammani xayoliga tush keladi. Ana bir qiz bola yengi ashulachi. Nimamish? Bulbulingni menga ber deydi. Hech foydasi yo'q gapda, mashina so'ra, pul so'ra. Qizu bular. Yana ashulachi mana Ilhom Parmonovga o'xshagan, G'iyos Boytoyevga o'xshagan, chiroyli kelishgan bo'lsa yaxshi. Shkopda erkak chiqdi. Televizor ham chiqaraveradi bekorchilar. Yosh kamida 45, ona haqida qo'shiq. Ona sutin totkim keladi. Aytib, jinnimi bu?
Bu manyak-ku, bu manyak. Sadist. 45 yoshli erkak onani sut ichmoqchi. Ona 70 talar. Savol, sut qolganmikin? Bu birinchi qatori, nafas olinglar, hozir ikkinchisini aytaman. Nafas olmasanglar, kulgi kunida xayrlashib bormaylik. Ha, chuqur nafas olish kerak. Birinchi qatorni eshitdinglar, ikkinchi qator dahshat. Ona sutin totkim keladi. Ikkinchisi, beshiklarda yotkim. Voy palakat, tovut bo'lib turibsan-ku. Voy 45 yoshli erkakga beshuni qatta olaman ben. Beshuni o'zi 3 metr bo'ladi. O'zbekistonda yog'och serob, Rossiyalik bilan aloqalarimiz yaxshi, yog'och tiqilyapti. Mayli, beshini amallaymiz. Men boshqa tarafini o'ylayman. Ayollar o'sha tushundi. Erkaklar esda yo'q. Ey, ana maniga. Kanalizatsiya masalalar. Lekin shularning orasida G'iyos Boytoyevni o'z o'rni, o'z muxlisi bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'iyos Boytoyevni kutib olamiz. Kelinglar yigitlar, marhamat. Endi to'g'risini aytish kerak. Haqiqatda shuncha yildan beri o'zgarmayotgan san'atkor. Maqtab ham qo'ying, hammani masxara qildi deb o'ylamanglar, xudo asrasin. Rostdan ham yaxshi ko'raman. Bitta men emas. Juda bu kishining muxlislari ko'p ko'z tegmasin. Marhamat, kutib olinglar. G'iyos Boytoyev. Rosa maqtadim sizni. Bilgil yorug' dunyoda qolar faqat yaxshilik. Bilgil yorug' dunyoda qolar faqat yaxshilik. Shunday ekan ey inson, yaxshilik qil, yaxshilik. Shunday ekan ey inson, yaxshilik qil, yaxshilik. Sahiylarning ko'zidan nur yog'ilar yuzidan, anglab nagah so'zidan yaxshilik qil, yaxshilik. Anglab nagah so'zidan yaxshilik qil, yaxshilik. Davlat qo'lda demagin, nomard oshin yemagin. Davlat qo'lda demagin, nomard oshin yemagin. Savob ishni qil tag'in, yaxshilik qil, yaxshilik. Savob ishni qil tag'in, yaxshilik qil, yaxshilik. Bilgil yorug' dunyoda qolar faqat yaxshilik. Shunday ekan ey inson,
yaxshilik qil, yaxshilik. Shunday ekan ey inson, yaxshilik qil, yaxshilik. Yaxshilik qil, yaxshilik. Sog' bo'linglar, bizni ham muxlislar bor ekan, gul olib chiqyapti. Sog' bo'linglar. Endi askalarni eshitib maza qilib dam olamiz, yana davom etamiz. Sog' bo'linglar. Yuring otam, yuring. Maqturibsiz endi. Men sizga tezda yurishim kerakmi? Kesasiz-chi otaxon. Bunaqa bo'lmaydi-da otam. Ey xudo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Inspektor til topdi. Pul topdi? Til topdi. Ha, kechirasiz. Otamiz hammaning tilini topib yurgan ekanlar-da, o'shacha til topdi. Nima gunoh qildik? O'zingiz bilmayapsizmi? Yo'q. Otaxon, sizni birinchi gunohingiz mashina minib ko'chaga chiqqaningiz. Iye. Bo'ri bilan qo'zichoni o'qiganmisiz? Nima? Maktab o'qiganmisiz bo'ri bilan qo'zichon? Esimda yo'q. Men eslataman. Qo'zichon bo'rini yo'ldan chiqib qolibdi. Nima gunohim bor deganda bo'ri aytgan ekan, gunohing meni qornim och paytida yo'limga chiqqaning degan ekan. Men ham obed qilmaganman, otam. Hazil. Otaxon, yana narishini bilmayapsizmi? Yo'q. Bu ko'chaga kirish mumkin emasmi, otam? Ne kirish? Mashinalar yuribdi-ku odam yo'q. Yo'q, mashinalar bilan nima ishingiz bor? Siz o'zingizga javob bering, otaxon. Bu atnastoronniy ko'cha-yu, atnastoronniy. Bir yo'lama ko'cha. Men ham bir yo'lama kelyapman, ikki yo'lama yurmayman. Otam, aytavchilik qilmang, qop-katta odam ko'chani boshida znak ko'rdingizmi? Kirish mumkin emas. Znak yo'q, men kirib keldim shu ko'chadan. Qanaqasi znak bo'lmaydi ko'chani boshida? Kirish mumkin emas. Yo'q znak, men ko'rdim-ku, uka. Znak ko'rmadingizmi? Yo'q znak. Yo'qmi znak? Yo'q. Kirish mumkin emas-a? Shu znakni ko'rmadim men. Borib qaraymizmi? Mayli, qaraymiz. Yo'qmi znak? Yo'q. Yo'q bo'lsa olsamiz, otaxon. Problemamiz shu, otam. Yo, endi aybingizni topamiz-ku, tiqilyotibdi-yu aybingiz, otaxon. Remen taqmagansiz, mana remen qani? Mana remen. Astagfirullah, kimlar mashina haydaydi? Mashinaning remenini taqmagansiz. Yo, mashinada remen taqqan edim, hozir tushayotganda yetib tushdim. Endi remenni samolyotda taqadi uka. Siz ham samolyotdan kam kelganingiz yo'q? Uchib keldingiz, uchib. Yo'q, yaxshi to'xtatib oldim. Bo'lmasa hozir Arshog'larda imtihon topshirayotgan bo'lasiz. Menga qarang, buning ishtirok to'lang tez. Buning vaqt ketyapti. Yo, yonimda pulim yo'q edi. Labe. Pulim yo'q edi, o'zi 18,000 pensiya olaman uka. Qancha? 18,000 pensiya olaman. Uni ishtirokga to'layman, ro'zg'or qilaman. Voy bechara otaxon, 18,000 pensiya. O'sha qiyin bo'pti-yu sizga. Bu gadochilik qilmaysizmi ko'chada? Yo'q, xudo saqlasin. Yo, endi 18,000 pensiya. Land Cruiser mashina minvapsiz otam. $60,000 turadi, kimni qarib qo'yasiz? Bitta g'ildiragi $4,000 turadi. Ben şimdi emasmi? Siz mashina bilan baholamang demani. Ha. Armiyada xizmat qilganimizda 7 so'm pul olardik, 7 so'm. Zato tankka minardik, bildingizmi? Menga qarang otaxon. Bu bolalarimning mashinasi. Bolalaringizning mashinasi? Bolalar o'zingizniki ish qilib? O'zimniki. Kattasi o'zimniki. Qolganichi? Keyingisi kenayiziki, uchinchisi общий. Astagfirullah. 5,000 pulga bolalardan ham kechmoqchisiz otam. Boshingizda ko'k to'ppi-yu. Bu ko'k to'ppi bilasizmi nimani belgisi? Pul milliondan oshsa ko'k to'ppi kiyadi. Bilamizmi? Bu ko'k to'ppini uka. Xo'sh. Kupon paytda olganman, kupon paytda. Maktab bolaning so'mkasida million yurardi o'sha paytda. Amacha tosh odam ekansiz. Hujjatlarni bering. Hujjatni ko'ringlar qani. Hujjatni ham o'g'illaringiz olib berganmi? Qani? Bitta narsani aytib qo'y. Xo'sh. Men hayotimda ikkita narsani to'g'ri qilganman. Xotinni ko'rib olganman, pravani o'qib olganman.
Hech o'qiganga o'xshamaysiz. Hech o'qimagansiz. Otam, o'g'il bolacha ish qilamiz. Bitta savol beraman. Javob berasiz, всё. Berib yuboraman. Javob bera olmasangiz, shtrab to'laysiz. Kelishdingmi? Kelishdingmi? Otaxon, tez gapiraman. Tasavvur qiling. Ko'cha, torroq ko'cha. Siz Land Cruiser mashinada ketyapsiz. Tor ko'cha. To'satdan oldingizdan 2 kishi chiqdi. Chap tarafdan kampir chiqdi. Yoshi 1 kam 80. Inqillab to'satdan chiqdi. O'ng tarafdan bir chiroyli ketvorgan, shu qulog'idan boshlab oyog'i o'sib chiqqan 19 yashar qiz chiqdi. Savol, qaysi birini bosasiz? Savol. Qaysi birini bosasiz? Qiz yoshmi? 19 yashar, 18 yashar. Endi uni kelajagi bor, turmushga chiqish kerak, o'qish kerak. Endi u 1 kam 80 bo'lsa, yoshini yoshagan kampir bosib qo'ya qolaman. Yo'q. Qiz bosishim kerak. Tormozni bosasiz, otam. Tormozni. Yana bitta savol, mayli, yana bitta savol bering, yordamchi savol. Mana qarang, mana mashinani ko'ryapsiz, ana o'zi chapga ketyapti. Bunisi o'ngga ketyapti. Nimaga hamma mashina bir tarafga yurmayapti, xo'sh? Qiz bo'lsa, buni bu yoqda ishi bo'lsa, buni bu yoqda ishi bo'lsa. Otaxon, fizika qonuni, hamma mashina bir tarafga yursa, yer aylanib ketib qoladi. Ey, otam. Endi ukam, men ham bitta narsa so'rasam sizdan. Xo'sh. Malol kelmasa. Gapiring. Shu necha yildan ishlaysiz militsiyada? 17 yil bo'ldi, Xudoga shukr, otaxon. Toshkent shahrini yaxshi bilasizmi? 5 qo'limdek bilaman. Toshkentlikman, ota, Xudoga. Endi menga aytingchi. Xo'sh. Shu Toshkentda nechta pavorot bor? Nima? Nechta pavorot bor shaharda? Otaxon, chaqalat savol-u. Toshkentda pavorot tiqilyapti, ota. Uni boshlovlarimiz bilmasa biz hisoblamaymiz. Bo'lsa 300 ta pavorot bordir, 400 ta pavorot bordir. Bor yana 700 ta pavorot bordir. Qattan bilamanman. Bilmasangiz bilib qo'ying, boshqalaringizga ham aytib qo'ying. Toshkentda ham, Moskvada ham, Nyu-Yorkda ham, Afrikada ham hamma yoqda 2 ta pavorot bor. O'ngga pavorot, chapga pavorot. Qolgan hammasi razvorot. Yomon qilsiz, otam. Gap yo'q, mana. Gap bitta. Beshbaha. Omadingizni bersin. To'xtang. Voy, otaxon, indamasdan ketishingizni qarang. Siz ichgansiz-ku? Yo'q, Ichgansiz? Men ichmayman. Ichgansiz, otam? Umuman ichmayman. Voy, ichmagan odamda bunaqa aqlli gap chiqmaydi. Ichgansiz, otaxon? Ichmaganman. Men kechirasiz, mana yangi apparat olganmiz. Uxlab ko'rasiz. Qani? Yaxshilab uxlang, otam. Yo, ichingizga tortmang. Hay yashang. Ko'rsatmayapti. Apparat buzuq shekilli. Yana bir uxlang chiqaring. Men ko'rsatmadi. Qani? Ya, apparat ishlayapti. Bo'pti, ketavering, otam. Tavba qildim. Yana men to'xtatasizmi? Yosh degan buzilib qolmaganmi, tekshirib ko'ryapman. Ey, otam, ey. 100 so'm berib keting, qanaqa odamsiz? Ya, narusheniya qilganim yo'q, narusheniya qilganimni berardim endi. Endi meni 4 ta bolam poylab o'tiradi, siz narusheniya qilishingizsa. Ya, endi menga qarang, sigaret berib keting, sigaret bormi? Chakmayman men. Nos bering. Men nos ham chakmayman, yuragimda sal mazasi yo'q. Shu yonimda validol olib beraman. Bering 2 dona. Validolmi? Meni ham yuragim mazasi bo'lmay qoldi. Yo'q-a? Bering, beg'azil. Hop. Bering, validol, bering. Ichib qo'ying, ehtiyot shart. Qani. Bo'ladi. Bo'pti, javob, ketavering. Ehtiyot bo'ling, odam. Rahmat. Ehtiyot bo'ling, hamma. Hop. 5-chi, priyom, 5-chi. Men 4-chi. Qani, yuraging mazasi yo'qmidi? Jigar? Yo'q, yuraging mazasi bo'lmasa hozir Land Cruiser mashinada yurak dori jo'natib yubordim oldinga. Bo'lsa olib qol. Ayo, ishlayapmiz endi, xudo Alloh. Bo'p qolar. Nasibaga yarasha. Hozircha jimjit. Bo'pti, gaplashamiz. Obedga birga chiqamiz, xudo xolasa. Qara. Yarim soatdan beri gaplashyapsiz. Bu qanaqa telefon bu, VIPmi deyman, Pulam yozgandir, U YPX bu. YPX? Menga qarang. Unitel bilaman. Voy. Ichganmisiz? Ichganman. Voy. Rosa ichdilar, bitib qo'ying. To'pi. Meni ochlik qilmang, qanaqa keldingiz o'tga? Qayerga kelib qoldingiz? Mashinada keldim, piyoda yuramidim men, Rostdanmi? Voy, baraka topkur. Mashinada keldingizmi? Mashinada keldim. Qanaqa qilib mashinaga o'tirdingiz shu ahvolda?
Og'aylarim o'tkazib yuborishdi. Baraka topsa og'aylaringiz. Mendan rahmat deb qo'y og'aylaringizga. Umringiz uzoq bo'lsa og'aylaringiz. Qattiq eshitdingiz? Rahmat. To'yda eshitdim. Yashay, yashay. To'ydan to'yga kelibsiz-da, a? Bu yerda ham to'y bo'lyaptimi? Yo'q, hozir boshlandi mana siz kelishingiz bilan. O'zi azab bo'lib turuvdi. Menga qarang. Ja, rosa shakarsiz-ku, a? Tobidasiz. Bitta guvohnomani ko'rib qo'yaylik qani. Guvohnoma, qarab ko'raylik-chi. Voy, malades, baraka. Yo'q, pasport kerak emas bizga. Haydovchilik guvohnomasini ko'rsating qani bir ko'raylik-chi qani. Guvohnoma yo'q. Rostdanmi? Yo'q. Voy, malades, ichgansiz. Guvohnoma yo'q. Qo'shaloq to'y. Voy, baraka toping. 5-chi. Obedga 5 barmog'iga zakaz qilaver. Ha, baqvat, bandan. Hoppa, akame. Yaxshi yigit ekansiz. Qayerdan kelyapsiz o'zi? Risvidan kelyapman, Risvidan. Voy, yo'tgacha hech kim to'xtatmadimi? Yo, to'xtatishdi, 7 tasi to'xtatdi. O, chata, hopti. 7 tasi to'xtatgan bo'lsa, hech narsa qolmagandir-a? G'izillab borib kelaymi do'konga? Yo'q, keling. Kalitni menga bering. Baraka toping. Bu ahvolda do'kon pokan. Menga qarang, nima qilamiz? Qog'oz to'ldiramizmi yo yo'talasizmi? Yo'talish kerakmi? Endi o'zingizga qarang, bo'lsa dokument qog'oz bu yoqqa apar biling. Bo'ldi, yo'talamiz hozir. Qani boshlang. Bo'ldimi? Ya yo'talib qo'yaymi? Nimaga ochlik qilyapsiz? Ha? Nimaga ochlik qilyapsiz? Mashina qani? Qanaqa mashina? Ha, minib kelgan mashinangiz qani? Menda mashina yo'q, WhatsAppdan bo'lmagan. Ha, nimada keldingiz bu yerga? Marshrutkada keldim. Tushunmadim. Qanaqa marshrutga? 66-marshutkada keldim. Haydovchiman-ku. Haydovchiman, tramvay haydayman. Otasi ham tramvay haydagan. Bugun dam olaman, kecha smenda edim. Voy, tramvayni ko'r odam ham haydaydi, xo'pmi? Qulog'iga asirobka siz bo'ldi to'xtaydi. Voy, tunov kunidan gospitalnidan Xadragacha to'xtamasdan keldim. Qulog'imda naushnik, militsiya ham to'xtatgani yo'q. Ja alam qilagini. Nima to'xtatmaysizlar, voy, nima to'xtatmaysizlar? Trolleybusni to'xtatasiz, ha? Ularning shoxi bor-da, ha? Qattiq qolmoqda qorayni ko'rmay. Bu kalitni baraki bu kalit. Men qattan bilay, kecha tramvayda bittasi tushirib qo'ygan ekan. Sizga padarka oling. Yo'q, men o'sha paliting bilan qo'shmasa bor, yo'qolib kelkiraskedan. Yo'qolmoqda. Qorayni ko'rmay. Nomard. Maya qarang. 5-chi. Ayyo, ahvochata. 5. Benzin qimmat bo'lamish deydi, rostmikin shu? Bu senga nima benzin qimmat bo'ladimi? Arzon bo'ladimi? Ha, tramvay haydarkansan. Mashina yo'q, zapravka qilmaysan-ku. Nega zapravka qilmas ekanman? Zajigalkam bor-ku. Qani bir jo'navorchi zajigalka bilan yo'q qo'raman hozir. Hop. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. O'rgildim piyanista. Oyizingni yurg'izgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ya, O'tkirjon. Qalaysiz? Artist. Bugun yaxshi kun ekan. Moya Xitoylik mehmonlarni kutib oldim, Jaloliddin aka degan. Mana endi artistni ushadim, baxtimni qarang. O'zimiz charchamayapmiz. Obijon qalay, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, obda. Menga o'xshatishadi shu obidda edi, ma'qul. O'xshaysiz. Ya, ani kuni televizorda ko'rsatdi. Tega yastin qo'yib ekan mashinani. G'alatis. Qancha haqida ko'rsatib qo'yibsiz. Zo'r bo'ldi aka. Billa yurasiz? Ha, aka, shoshib tushib bu qayoqqa bu? Tirikchilikka. Hay, yashaymiz ham mana Xudo deb turibmiz. Nasiba kelib qoladi. Charchamayapsizmi? Rahmat. Rangingiz yaxshi ko'z tegmasin. Ishinglar ham yurishib qolgandir endi, bu yog'i to'ylar. Endi bahor keldi. So'raganlar aybi yo'q bu, O'tkirjon, shu Obijonni o'zingiz olib borasiz to'y qilsam. Xudo xolasi. Endi bilib qo'ygan yaxshi. Qanchaga borasizlar shu to'yga? Masalan, qanchaga borasizlar? Yo, endi to'y qilaman-da, qanchaga borasizlar? Yo, mana shu hozirgi narishingiz bilan ratchet qilamiz. Yo. Komandir, agar narishina bilan ratchet qiladigan bo'lsak, xo'sh. Men kamida sizni qo'lingizga 2 marta ichib tushishim kerak. Yo'q-a? $100 borasizlar. Qimmat-ku. Salladan ana Abdulla Akbar yaxshiga Abdulla bor, ana shularchi qurbonim. Har kuni qizilga tushib qoluvdi. Qizilga tushdi insoncha baraka topib bola ekan. Kechqurun to'yiga boribchi, 3 soat tekinga xizmat qildi.
Chollar mast bo'lib qoldi, pataxani ham o'zi berib yubordi, baraka topib. Yaxshi bola ekan. Menga qarang. Bilmayman, shoshyapsiz. Sizga javob. Endi men o'yga borsam, masalan, O'tkir Muhammad Xo'jayevni ko'rdimsa, bolalarim ishonmaydi. Shuning iltimos. Bitta qog'ozga shuna mana 3 kez bor ekan. Shuni yozib bering, iltimos. Shuna chizib bering bitta qog'ozga. Qog'oz o'zida yo'q. Yo'q, bizda ham qog'oz. Shuday bor, qog'oz yo'q. Shuday bor mana. Qog'oz yo'q. Men ham kecha bolalarim o'zinikini qo'yib ketdi o'rniga. Bor ekan, qog'oz yo'q ekan. Yo'q, qog'oz. Mana shu minsumliga yozing, minsumlikning oq joyi ko'p. Yozing, o'shatga yozing, qani. Mana shu bir chekkasiga, ha. To'xta. Yo'q, bo'ldi. Menga qarang, men davlat odamiman aka. Pulga yozish mumkin emas, davlat qog'ozi bu. Mana shu hisob, yozdingiz hisob. Shu men o'yga osib qo'yaman shundan. Xo'p, rahmat. Yozdi deyman. Yana bir 2000 bering. Nega? 2000 bering. Ish bor. 2000 bering qani. Hay yashay, 2000. Ana. Baraka toping. Mana bunga romka olaman, romka. Osib qo'yaman shunda. Akajon, ana bo'ldi. Endi-chi? Javobni menga salomat bo'ling. Ya, shoshmay turing aka. Bir kelib qolibsiz. Menga qarang. Shoshayotganingizni bilaman. Bitta yengizdan aytib bering. Qaytishda aytib bering, konsertga kechib qolmayman. Qaytishda men ovqatlangani ketib qolaman, og'ayni. Bitta yengizdan aytib bering. Yengisi bor. Qarating, qani bir maza qilaylik, qani. Melisa haqida demaylimi? Mayli, bemalol aka, biz hazilni tushiramiz, Xudoga shukr, qani. Sizga o'xshagan bir Melisa postda turgan ekan. Xo'sh. Bir ayol mashina minib oldiga kelib qopti, to'xtatibdi. Ha. Oldiga borib, "Singlim, hujjatlaringizni ko'rsating" desa, haliga rulda o'tirgan ayol ham "Hujjat qanaqa bo'ladi? Men bilmayman hujjatni" Xo'sh. desa, hamkasbingiz tushuntiribdi. Hujjat deganim da to'rtburchak bo'ladi, yaltiroq. Ichida rasmi bo'ladi desa, ayol ham darrov pardoz sumkachasini ochib, ichidan oynani chiqarib hamkasbingizni qo'liga bersa, u ham qorong'ida g'ira-shirida undan qarab, singlim, o'zingizlardan men Melisada ishlayman deb aytmaysizmi?" degan ekan. Yaxshi. U juvon ham o'zimizda ishlar ekanda, ya. Yaxshi lekin. Ya. Bu oynachasini bergan ekan Melisaga. Oynada o'zini aksini ko'rganda. Ja, kulgili ekan-ku, ha. Melisa o'zini ko'rib shunaqa bo'ldimi endi? Ya, yaxshi. Bizga javobmi? Yo'q, endi javob emas endi. Anekdot debsiz, endi javob emas. Endi men ham sizga bitta anekdot aytib beraman. Yo'q, rahmat. Yo'q, yozib olasiz, to'y qashamlarda aytib yurasiz, tirikchilik. Aybi yo'q. Tekinga aytib beraman, tekinga. Keyinroq aytib bering shuni. Qisqa anekdot, 3 minut ketadi xolos. Tezroq bo'ling bo'lmasa. Bo'g'irsoqni bilasizmi? Bo'g'irsoq bor, bo'g'irsoq. Haligi o'rmonda bo'g'irsoq dumalab ketayotgan ekan. Birdan bo'g'irsoqni oldidan haligi quyon chiqib qoldi, quyon. Endi bo'g'irsoq artist-da u ham, artist. Sizga o'xshagan. Muomalali, odobli, muomala bilan gaplashib ketdi. "Assalomu alaykum Quyonboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi quyon. "Yaxshimisiz Quyonboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Rahmat" debdi quyon. "Bo'pti, to'yga o'ting" debdi bo'g'irsoq. "Xo'p" debdi quyon. Dumalab ketibdi. Shu nariroq borsa oldidan tulki chiqib qoldi. Tulki apirisi. "Assalomu alaykum Tulkiboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi tulki. "Qalaysiz Tulkiboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Yaxshi" debdi tulki. "Bo'pti, o'yga o'ting Tulkiboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Bo'pti" debdi tulki. Bo'g'irsoq dumalab ketibdi. Men sal shoshayotgandim. Qiziq joy kelyapti. Nariroq borsa oldidan bo'ri chiqib qoldi, bo'ri. "Assalomu alaykum Bo'riboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi bo'ri. "Qalaysiz Bo'riboy aka" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom, yaxshiman" debdi bo'ri. "Uyga o'ting" debdi bo'g'irsoq. "Xo'p bo'g'irsoq" debdi bo'ri. Bo'g'irsoq dumalab ketibdi. Komandir, sal shoshmayman, kechir. Azizgina qol. Nariroq borsa oldidan Ayub chiqibdi, Ayub. "Assalomu alaykum ayiq polvon aka" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi Ayub. "Qalaysiz" debdi bo'g'irsoq. "Yaxshi" debdi Ayub. "Uyga o'ting" debdi bo'g'irsoq. "Xo'p" debdi Ayub. Bo'g'irsoq dumalab ketibdi. Nariroq borsa oldidan 3 og'ayni botirlar chiqib qoldi. Hammasi otda o'tirganmish. Sal shoshayotgandim, komandir. Hozir oxiri qoldi. "Assalomu alaykum To'ng'ich botir" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi To'ng'ich botir. "Assalomu alaykum o'rtancha botir" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi o'rtancha botir. "Assalomu alaykum To'ng'ich botir oti" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi To'ng'ich botir oti. "Assalomu alaykum o'rtancha botir oti" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi o'rtancha botir oti. "Assalomu alaykum kenja botir oti" debdi bo'g'irsoq. "Va alaykum assalom" debdi kenja botir oti. "Qalaysiz To'ng'ich botir aka" debdi bo'g'irsoq.
Rahmat debdi To'ng'ich Botir. Siz qalaysiz o'rtancha Botir aka debdi Bo'g'irso. Rahmat debdi o'rtancha Botir. Siz qalaysiz Kenja Botir aka debdi Bo'g'irso. Rahmat debdi Kenja Botir. Siz qalaysiz To'ng'ich Botir oti debdi Bo'g'irso. Rahmat debdi To'ng'ich Botir oti. Siz qalaysiz o'rtancha Botir oti debdi Bo'g'irso. Rahmat debdi o'rtancha Botir oti. Siz qalaysiz Kenja Botir oti? Rahmat debdi Kenja Botir oti. Bo'pti. O'yga o'ting To'ng'ich Botir aka debdi Bo'g'irso. Xo'p debdi To'ng'ich Botir. O'yga o'ting o'rtancha Botir aka debdi Bo'g'irso. Xo'p debdi o'rtancha Botir. O'yga o'ting Kenja Botir aka debdi Bo'g'irso. Xo'p debdi Kenja Botir. O'yga o'ting To'ng'ich Botir oti debdi Bo'g'irso. Xo'p debdi To'ng'ich Botir oti. O'yga o'ting o'rtancha Botir oti debdi Bo'g'irso. Xo'p debdi o'rtancha Botir oti. O'yga o'ting Kenja Botir oti debdi Bo'g'irso. Xo'p debdi Kenja Botir oti. Dumalab ketyapsa, chang bo'lib ketibdi. Qarasa, oldida Ali bobo turganmish. 40 ta qaroqchi bilan. Yana hammasi ot minganimish. Voy artistman deydi bitta anekdotga chiromat. Oxiri borib, assalomu alaykum Ali bobo aka debdi Bo'g'irso. Ali boboni jahli chiqib, padaringimning angladi. Ser salom. Kecha sen bilan ko'rishib tirikchilikdan qolib ketdim. Yo'qol ko'zimdan degan ekan. Qochib ketdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Oka, yaxshimisiz? Solda yaxshimi? Yaxshi turibsizmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oka, yaxshimisiz? Sollaringiz yaxshimi? Oka, yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz, oka? Siz yaxshimisiz? Oka. O'rab olganinglar qaranglar, hamma yoni. Ne unaqa qildinglar, oka? Nima ayb qildi, oka? Astag'firullah, bugun soatdam keladim men oldimgo'z. Inspektor til topdi. Hujjatlaringizni ko'rsating. Hujjatlar bor. Mana hujjat. Mana oka, hujjat. Ablao bo'tdimi deyman, ha? Bu hujjatda normalliksiz-ku. Kim aytdi meni ne normallik deb? Yo, abba menga ko'zingizni aytaman. Hujjatda yaxshi-yu, kasalligingizni aytaman. Ko'zimga nima qildi? Nima qildi ko'zimga? Yaxshi-yu, shaxlab olib ketyapti-da, payshanba chorshanba. Bu tug'ma. Bolalikdan shunaqa. O'ylansang yaxshi bo'lib ketadi deyshuvdi. 3 marta o'ylandim. Battar bo'lsa bo'ldiki, tuzalmayapti. Oxiri mana 1 yil oldin 4-marta o'ylandim. Xotinim ko'zimga ishqoz bo'lib tekkan. Mana ishonmasangiz ko'zmunchoqlar taqib qo'yibdi uni. Bo'ldi, ko'rdim. Menga qarang. Bu ko'chadagi znakka kirib keldingiz, og'ayni. Oka, bu yerda ko'cha ko'p, qaysi birida, oka? Qaraqasiga o'zi bitta ko'cha-yu. Nega oka, ana birinchi ko'cha, mana ikkinchi ko'cha, ana uchinchi, ana to'rtinchi ko'cha, oka. Qaysi birida, oka? Men nechtaman men? 5 kishilar, oka, mana. 1, 2, 3, 4, 5 ta. Znakni ko'rmagansiz, dumalo, qizil, ichi sariq. Qatta o'sha znak qatta turibdi. Ko'chani o'rtasida edi. Ko'chani boshidami? Ha. Voy, uznakmi, oka? Ha. Ammo uni Navro'z bayramiga lagan rasm chizib yasatib qo'yibsizlar deb o'ylanman. Kasallikcha o'tib ketgan ekan-a? Yo'q, o'tmagan. Eng qizig'i o'ylanganimda bo'lgan. Men kuyov bo'lib o'tiribman-da, yonimda 4 ta kelin o'tiribdi. Bo'lmagan gap, bitta kuyovga 4 ta kelin bo'lar ekan. Menga 4 ta ko'rinyapti-da, aka. Eng dahshati to'y tugaganligi ichkarida bo'ldi. Go'shangaga shundoq kiraman desam, yanga to'xtab turing deb. Aytdim, nimaga desam, kelin aytayotganmish. Bitta kirsin deyotganmish. Voy. Keyin bilsam, kelinlar o'zimdan ekan. Voy, astag'firullah. Voy, bu holba eng dahshati yaqinda bo'ldi. Xotinim tug'di, xotinim. Men uni bilib turibman. O'zi bitta qiz chiqqan. Butun qarindoshini qilib potmazor o'tirdim deb maqtab telefon qo'yibdi. Voy, astag'firullah. O'tib ketgan ekan kasalliklar. Yo'q, o'tmagan, aka, tuzatsa bo'ladi. Men o'zim ko'z doktorman, aka. Nima? Aka, ozgina pul kerak edi. Pul bo'lsa, u yoqqa bitta xrustal, bu yoqqa bitta xrustal. Xotinimga ham ikkita xrustal qo'yib qo'yadim, aka. Pul kerak, aka. Pul hozir hammaga kerak. Mana hujjatingiz ketavering, bo'pti, oq yo'l. Aka, mana 5 ta odam bekor ko'chada tirikchilik qilib turibsizlar. Shunga bir 1000 so'm pul bering, aka. Hech bo'lmasa ko'zimga dorisini olaman, aka. Astag'firullah. O'zi ish yurishmay turuvdi. Endi sadaqa ham berish kerak shekilli. Mayli, mana 5 kishi nomidan beraman. Mana 5000 so'm. Oling, mana 5000 so'm. 5 kishi nomidan. Bo'pti, yaxshi boring. Sog' bo'ling.
Oka. Yod bo'ling. Oka, meni xarab qilyapsizmi? O'tda ming so'm oka. Ming so'm oka. Ming so'm. Voy apris. Narishene bo'lsa 20 ta ko'rasan-a? Pulni to'g'ri ko'raka. To'xta. To'xta dedim. Astagfirullah. Bugun omadim kelmagan kun ekan. Bu qoravoyi qayerdan topdi endi? Oh, Yo tavba. good evening, Mr. Police. Astagfirullah. Bu qayerdan kelyapti? Angrendanmi, ko'mir konidanmi? Hozir bu ham aytadi, kondan kelyapman, oylik olmaganman. Hello, one moment. Good evening, Mr. Police. Problem? Ha, assalomu alaykum. Здравствуй. Вот это нарушение. Правильно беру, ка. Voy, juda qoraygan ekan. Excuse me, ne понимает. Hujjat, это hujjat. Document. Okay, dokument. No problem, document. Voy peshona. No problem. Odam quriganda. Bu g'alati yozilgan u. Men tushunmayman bunga, bu sizlarning tilinglar. Adres. Qayerda turasan? Adres. Country. Country. You are. Congo you are. Konga yuvar. Congo. Men konga yuvarmayman, o'zing boraversan konga. Bu narisheniya-ku, narisheniya qilibsan. Voy, oting nimada oting? Name? My name is Babo. My name is Babo. Voy, Babo. U rahmatli bolaligimda aytardi. To'paloq sen Boboga berib yuboraman deb. O'sha Bobo san ekansan-da, ha? Voy, Bobo, baraka topkur Bobo. Sen sirayotganimga xafa bo'lmagin, biz Bobo bilan siz siramaymiz. Okay. Umringiz olsin. Bu yoqda nima qilamiz, Bobo? Nima ish qilasan o'zi? Cho delish. Student. Universitet student. O'la student, ha. O'qisang nima qilib narishada qilib yuribsan? Kim ishtirab to'laydi? Ishtirab. Pul bormi, pul? Pul? Pul yo'q. O'la. Baboga cho'ntagiga 1 so'm yo'q. 1 so'm yo'q, nimaga qizilga kirasan? Narishada qilding, 1 so'm yo'q. Babo dollar maydalagani boradi. Okay. Baraka topkire. Sala dollar pul demaysanlar? Dollar maydalagani ketyapti-ku. Voy, mallatdes, umringiz olsin. Endi menga qarab, Bobo. Ishtirab bu to'lash kerak, Bobojon. Ishtirab. To'la. Okay. No problem. Yetadimi? Yetadi. Okay. No. Menga qara, men chesniyman, ortib ham qoladi bu. Mana buni olib qo'y. Endi-chi, bu hozir ortib qolyapti, bunoga. Men ketayotganda ikkita joyda qizilda o'tib ketasan, xo'p? Yes. Ratchot bo'lamiz. Yes. Tushundingmi? Bo'pti, Bobo, endi ish bitdi. So'raganda aybi yo'q. Bu haligi xotin bormi, xotin? Xotin. Ha. Oh, yes, girls. Yes. No problem. U ham senga o'xshagan qop-qorami? Sen ham qora, u ham qora. Qorong'ida bir-biringni qanaqa topasan? No. No. Black, no. Oq xotin. Oq xotin? Yes. Voy, sizlarda oq bormi Afrikada? No. Babo Toshkentga kuyov. Yes. Voy, peshonam qursin-a. Yes. Toshkentdan topildimi senga? Okay. Voy, o'lsin-a. Qayerdan uylanding, sir bo'lmasa? Qayerdan? Yunusobod, Chorsu, qat. Oh, yes. Babo yaxshi joyga kuyov bo'lgan. Qatortolga. Rosa joyiga kuyov bo'lsan, Bobo. No problem. O'tga yarim Toshkent kuyov bo'lgan, Bobo. Umringiz olsin. Bobo vachchalar ham bormi? Children. Yes. One children. O'zingdan ko'pay, Bobo. Senlar ko'p tug'asanlar-da. Bolalaring katta yigit bo'lsin. Yo'q, katta yigit bo'lsin. Yes. Senga javob, Bobo. Thank you. Sog' bo'l. Thank you. Salomda. Goodbye. Sog' bo'lsin. 5-chi priyom, 5-chi. Dollarning kursini ish bildan bo'pti. Maydalayman, nima ishing bor? Qancha? $70. Yaxlit $70. Nima? Bo'lmaydi? Mana qo'limga berib ketdi qoravoy, jinnimisan? Orqasini ko'rgin. Orqasida 2006-yillik kalendariy. Voy, Bobo, to'xta! To'xta dedim.
Aziz muhtaram do'stlar, xalqaro kulgi kuniga bag'ishlangan tomoshamizga xush kelibsizlar. Qadaminglarga yana bir bor hasanot. Kam bo'lsa ko'p o'rnida ko'rasizlar. Aziz do'stlar, xush kelibsizlar xalqlar do'stligiga. Bugungi tomoshamizda qatnashgan san'atkorlar ustamiz Boltavoy Toshmatov, O'tkir Muhammadxo'jayev, teatrimizni badiiy rahbari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obidjon Asomov, sahnalashtiruvchi rejissyor Sa'dulla Abdullayev. Obidjon, to'g'risini aytsam, militsiyali forma sizga yarashmas ekan o'rta. Bu albatta hammasi hazil, lekin bu formani yechingda, albatta o'zingizning qiziqchiligingizga o'ting. Konsertimiz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'iyos Boytoyev. Azizlar, 1-aprel kulgi kuni sizlarga yaxshi kayfiyat olib kelsin. Sizlar bilan bugun Xalqlar do'stligi saroyida diydorlashar ekanmiz. Yilni oxirigacha diydorlashish nasib etsin. Hammanglarni tashrifinglar uchun barcha san'atkorlar, bugungi kechamizni uyushtirgan barcha tashkilotchilar nomidan boshimiz yerga tekkuncha sizlarga ta'zim qilmoqchimiz. Yana bir bor xush kelibsizlar azizlar. Yana bir karra qadaminglarga hasanot. Sog' bo'linglar.